mülahaza üçün hikayet. Şabani Vali Hazretleri aldılarga bir fakir kişi gelip, ey parvardigarning suyukli bandası, men yoksulman, eşagim bor edi. U bilan bir navi kun kechirib, oilamni boqardim, lekin kecha eşagim o'ldi. Endi bolalarimning rizqini qayerdan topayin? Duo qiling. Parvardigor olam nomardlarga muhtoj yoki tilanchilarga sherik qilmasin, debdi. Shaboni vali hazratlari qo'llarini ochib duo qildilar. Duoni tugatgan vaqtda masjid hovlisida otliq bir odam hachirni yetaklab kirib kelib, ey hurmatli zot, shu hachirni sizga hadiya qilish uchun uzoq yo'l bosib keldim. Alloh rizosi uchun qabul qiling, debdi. Shaboni vali hazratlari boyiga duo so'ragan faqirga qarab, Alloh senga eshagingdan kuchliroqni berdi. Ol, endi bu hachir seniki, dedilar. Faqir kishi hachirni olib, Parvardigor olamga shukrlar aytib, ortga qaytdi. Hachirni olib kelgan kishi hayrat bilan Parvardigorga hamd sanolar bo'lsin, dedi. Atrofdagilar sababini so'rashdi. Otliq shunday izohladi. O'zi hachirni ertaga olib kelmoqchi edim. Lekin qandaydir ovoz menga xayrli ishni kechiktirma, deb aytaverdi. Shunga bugun olib keldim. Demak, bu hachir shu faqirning haqqi ekanda, dedi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Asla. Hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.